Daston polvon Chiroqchidan, Yakkabog'dan Jonibek polvon. Mast polvon, polvoning bormi? Ha, ha. Akramxon, jo'nataymi? Ikkalasining 100 dollar zoti bor Akramxon. Ikkalasining 100 dollar zoti bor Akramxon qara. Asror Hamidov g'alaba qozondi. Dilshod Kiyovining nomidan 100 dollar ekan Akramxonga. Ha, tomoshabinlar. Asror polvonni halol deganlar bitta jonli qarsak bo'lsin. Ona sutday halol. Aziz polvon rozi bo'lgin. Ustiga mana Davlatbek Hayitbekovdan Xorazmlikdan 100 dollar qo'shib beryapti mana. Mana tuya. Asror Hamidov tuyasi. Молодец, polvon. Oo, Asror Hamidov. Menga Asror. Asror, tabriklaymiz. Bardavom bo'lsin. Chiroqchini ori.